Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sardor Rashidov Qatar chempionatiga qaytdi. O'zbekiston milliy jamoasi yarim himoyachisi Sardor Rashidov Portugaliyaning Nos Anal klubini tark etdi. 28 yoshli futbolchi Qatarning eng kuchli klublaridan biri Qatar SK bilan shartnoma imzoladi. O'zbekiston terma jamoasiga nomzod bo'lgan ushbu futbolchi yangi jamoasida 7-chi raqamli futbolkada to'p suradi. Qatarliklar klubi hozirda Ispaniyada yangi mavsumga tayyorgarlik ko'rmoqda. Rashidov bugun Ispaniyaga uchadi va yig'inga qo'shiladi. Eslatib o'tamiz, Sardor Rashidov 2015-2017 yillarda Qatarning yana bir klubi Al Jais safida o'ynagan edi. 2017-2019 yillarda Toshkentning Lokomotiv klubi a'zosi bo'lgan futbolchi 2019 yil yanvarida Portugaliya chempionatiga yo'l olgandi. Surxon inqirozi yoqasida Baxtiyor Ashurmatov ham iste'foga chiqdi. Surxon klubi bosh murabbiyi Baxtiyor Ashurmatov iste'foga chiqdi. 43 yoshli mutaxassis o'z arizasiga ko'ra klubini tark etgan. Ashurmatov shu yilning iyun oyida Surxon bosh murabbiyi qilib tayinlangan edi. U termizliklarni atigi bir oy davomida boshqardi xolos. Uning qo'l ostida jamoa 2 o'yin o'tkazib, Nasafga 0-2 va 1-3 hisobida yutqazdi. Surxon klubi matbuot xizmati xabariga ko'ra, 31 iyul kuni O'zbekiston Superligasi 15-chi turi doirasida Bunyodkorga qarshi bahsga jamoani yoshlar tarkibi murabbiyi Vladimir Andreyev tayyorladi. Tribuna.uz manbasining ma'lumotiga ko'ra, Ashurmatovning iste'fosi maydondagi natijalarga bog'liq emas. Ayni paytda Surxon klubi juda murakkab moliyaviy vaziyatga tushib qolgan. Jamoa murabbiylar shtabi va futbolchilardan juda katta miqdorda qarzdor bo'lgan. Natijada ular Surxon klubi rahbariyati ustidan PFLga shikoyat qilishgan. Agar jamoa yaqin orada qarzlardan qutulmasa, Superligadan tushirib yuborilishi mumkin. Eslatib o'tamiz, mavsum boshida Termiz klubiga Ilhom Mo'minjonov bosh murabbiy bo'lgan, ammo u UEFA tomonidan 1 yilga diskvalifikatsiya qilingach, o'rnini vaqtinchalik Anvar Soliyev egallagandi. Biroz vaqt o'tib Soliyev sport direktori lavozimiga o'tib, Andrey Miklayev bosh murabbiy etib tayinlangan edi. Miklayev esa iyun oyida qoniqarsiz natijalar tufayli iste'foga chiqarilib, uning o'rnini Buxorodan ketgan Baxtiyor Ashurmatov egallagandi. Qayd etish kerakki, o'tgan mavsumda ham termizliklar klubida 4 marta murabbiy almashgandi. Dilshod Nuraliyev, Igor Shkvirin, Rustam Mirsodiqov va Rifat Akramxo'jayev. Lokomotiv Ignatiy Nesterovni qaytarmoqchi. Doping sabab futboldan ma'lum muddat chetda qolgan O'zbekiston milliy termasi posboni Ignatiy Nesterov yana 12 kundan keyin mashg'ulot boshlashi mumkin. Bu haqda PFL bosh direktorining sport ishlari bo'yicha o'rinbosari Diyor Imomxo'jayev ma'lum qildi. Eslatib o'tamiz, shu yil boshida bo'lib o'tgan Osiyo Kubogi vaqtida olingan tahlillar natijasida Nesterovning qonida taqiqlangan modda topilgani tufayli OFK uni 2019 yilning 12 oktyabr sanasiga qadar futboldan chetlashtirgan edi. UzPFL 4 avgustdan 5 avgustga o'tar kechasi yozgi transfer bozorini yopadi. Mazkur oraliqda Ignatiy Nesterov Superliga uchun ro'yxatdan o'tkaziladi. Bu borada UEFA OFK bilan bog'lanib, barcha masala reglamentga asosan hal qilinishi yuzasidan ishladi, deb yozadi Imomxo'jayev shaxsiy Telegram kanalida. Uning ma'lum qilishicha, 36 yoshli posbon ayni vaqtda Lokomotiv qiziqish doirasida bo'lib turibdi. Qoidaga ko'ra, futbolchi qaytish sanasidan 2 oy muqaddam jamoaviy mashg'ulotlarga qo'shilish huquqiga ega. Agar u 12 oktyabr kuni jamoasining qaydnomasiga kiritilsa, Superliganing 22 turidan boshlab maydonga tushish imkoniyatiga ega bo'ladi. UEFA Mirjalol Qosimovni chetlatgan hakamni quyi ligaga badarg'a qildi. UEFA tartib intizom qo'mitasi Superliga 14 turidan o'rin olgan Metallurg OGMK o'yinini o'rganib chiqdi. Unga ko'ra, o'yin vaqtida bosh hakam Shavkat Nasibullayevga nisbatan qo'pol muomalada bo'lgan OKMK bosh murabbiyi Mirjalol Qosimov bitta o'yinga diskvalifikatsiya qilingan. Qosimovga nisbatan jarima ham qo'llangan, ammo uning miqdori aniq emas. Qosimov Metallurg bilan o'yin vaqtida hakam jamoasi darvozasiga penalti belgilagani uchun unga keskin norozilik bildirgan va Nasibullayev murabbiyga qizil kartochka ko'rsatgandi. UEFA o'sha qizil kartochka uchun belgilanganmi yoki alohida jazomi, bu masalaga oydinlik kiritmagan.
Shuningdek, Metallurg OGMK o'yinida ishlagan hakam Shavkat Nasibullayev ham 4 o'yindan iborat diskvalifikatsiyaga uchradi. Yetmaganiga hakam quyi ligiga tushirib yuborilgan.